Aqiza, ishtirofingizda siz ancha 3-4 kun oldin ham tashlagan edingiz, men sizga aytgan edim. Yomg'ir yoqqan paytda splashnoy liniya, ya'ni bir-bir chizig'iga narushenie ishtirof keladigan bo'lsa, shoferlar sizlarga tegishli, sizlar masalan o'shani спорный вопрос xonasiga telefon qilib, 1009 sprashnikdan ishtiroflar keladigan ma'lumot nomeri kerak bo'lyapti bizaga desanglar, nomerini beradi. ID raqamingizni aytsanglar, mana shunaqa raqam bo'yicha menga ishtirof kelyapti, o'shani kompyuterdan ko'rib beringlar deysizlar, o'sha raqamga telefon qilib, yog'ingarchilik bo'lgan paytda kelgan ishtirofinglarni kompyuterdan olib tashlaydi. Ana sizlarga yangiliklar. Yog'ingarchilik paytida, tuman paytida, qor yoqqan paytlarda u sizlarga bir chizig'iga ishtirof kelish kerak emas, u avtomatik o'chirib tashlash kerak. Qonun qoida bo'yicha. Yo'l harakati qoidalarida aytilgan. Даже biz avtotest topshirganmizda yo'l harakati qoidalarida yo'lni ko'rinish vazni, ya'ni yo'lni ko'rinish foizi sizga 100% bo'lgandagidan siz ishtirof to'laysiz. 75%dan kam bo'lgan miqdordagi chizig'ligi sizlar bir so'm pul ishtirof to'lamaysizlar. Спорный вопрос xonasiga telefon qilib, ko'rinishini qara. Yomg'ir yoqqan payti, qor yoqqan payti, yo'l tuman paytlari sizlar bir so'm pul to'lamaysizlar. Shu narsani oldindan aytib qo'ying. Bu hammasi tadbirkorlarni qilayotgan ishi. Tadbirkorlar yomg'irmi, qormi farqi yo'q, faqat jo'natyapti. Lekin ishtirofi bizni bilmagan odamlar, tushunmagan odamlar to'layotganimiz. Ko'zingizni katta ochib olinglar. U ham sizlarni oilalarni rizqi. O'sha bekorga to'layotsizlar o'sha pullar.